Ye Aygül. Ki? Semedin. Tinchlikmi nima bo'ldi? Yo'q, tinchlik emas. Mana bu yer. Mana bu yerim yonib ketyapti. Tushundingizmi? Yo'q. Unda men seni yonayotgan olovingni o'chiraman, jonim. Yusuf aka, men sizni juda ham sog'inib ketdim. Men ham seni sog'inganman. Oygulim. Qani kechib yoqqa. Yo'q, iblos, nega jin? Qanisan? Urmay dadasi, iltimos, urmay dadasi, kechiring. Urmay dadasi. Oy. Oy, kechiring. Oy. Oy. Oy, xudoga shukr. Tushmagan. Uzr. Sizni ham qo'rqitvordimmi? Mayli. Baqirganingiz yaxshi bo'ldi. Bo'lmasa erim urib o'ldirib qo'yardi. Eris keldimi? Yo'q, ahamiyat bermang. Men uxlayman. Men Yusuf akamga ishonishim kerak. Ular menga xiyonat qilmaydilar. Lekin baribir ishonch hosil qilish uchun telefon qilamiz. Uxlayotgan bo'lsalar kerak. Qara. Sensiz ko'zimga uyqu ham kelmayapti ya. Yusuf aka? Halima opa? Hikmat amaki? Kim bor? Kim bor? Hikmat amaki, Yusuf aka? Voy. Kim bor? Shu paytda kim bo'ldi ekan? Kim bor? Yusuf aka? Halima xola? Kim bor? Iforaxon, ochinglar. Yusuf aka? Oy, uxlab qolganmi deyman. Oy, Yusuf aka? Iforaxon, kim bor? Oy, kim bor? Yusuf aka? Iforaxon. Uxlab qopti. Ketaman endi. Malikaxon? Oy, assalomu alaykum. Valaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, Malikaxon, tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Anaqa, Ravshan akam. Abba. Yana sizni ichib olib urdimi shu yaramas? Yo'q, urganlar yo'q. Qani o'zi? Haligi mahallani boshida o'rnilaridan tura olmay yotib qoptilar-da, shunga ko'proq chorganmilar deyman-da. Shunga uyga olib kirib olishimga ozgina yordam bervaring, iltimos. Kuchim yetmayapti. Bo'pti. Qani yuringchi? Xo'p, rahmat. Qayerda? Mahallaning boshida. Shu yaqin orada bo'lsa kerak, yura qoling. Mayli, mayli. Buncha og'ir bo'lmasa bu, ha? Shoshmay turing, shoshmay turing. Otam ishda. Telefon bo'ldi. Voy, ifor, shpaytda ham qilasanmi? Voy. Voy. Malika, shoshmang. Shoshmang, yana telefon bo'lyapti. Ichmay o'lgur. Nega sen o'zing ushing? Voy, ifor. Menga qara, menga qara. Menga qara.
Hozir yana azgincha shunday qiladigan bo'lsang, mendan kalta yeysan. Tushundingmi? Jim ket uygacha. Tushundingmi? Oy. Oy, ko'taring buni. Oy, oy. Buncha og'ir bo'lmasa. Oy. O'ligin tashading-ku, sal bunday o'zingni tutga tut. Uxlayotgan bo'lsalar kerak. Lekin telefonni bezuq qilmasdilar-ku. To'xtang. Shoshmang, yana telefon. Buni har kun qanaq ko'tarasiz, ha? Malikaxon? Gapir. Yo'q. Jim bo'p tur. Oy, Yusuf aka charcha. Azgina dam olaylik, charchadim. Charchab ketdim. Qani? Qarbar. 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 Qarbesh emasmi oyi? 42. Ikkitasini mayli o'tqizib yubordim. Bo'l chala qilding. Qarbar. Qoni. Bo'l. Tur. Bo'l oyi. Boshqa chidolmayman. Kuchim qolmadi. Yaxshi. Turoningdan. Endi arjimaniya qilasan. Nima? Qanaqa arjimaniya oyi? Siz meni o'ldirmoqchimisiz? Hey, dadang rahmatligi umuman o'xshamading. Bo'yindan tashqari. Bilsang, dadang rahmatli shunaqangi chaqqon erkak edi. Shundoq vayenli yigitlarni ichida eng abjiri edilar. Kuni tun trenirovka qilardilar. Qomatlarini aytmaysanmi, qomatlarini Brusliga damidi. Haligi bo'yi uzun bolalarni oldida ham dadangni bo'yi umuman sezilmagan. Sen esa bir etronida. Lanchsan. Ayb o'zimda. Senga bir mashq ham qildirmabman. Bitta o'g'lim deb erkalatibman. Mana endi. O'tiribsan. Qani arjimaniyani boshla. Yo'q, oyi, dadam haqida yana ozgina gapirib bering. Ozgina. Eshitgim kelyapti. Ey, bolam. Dadang mana shu qoshlari ham xuddi senikidagi qop-qora edi. Endi haligi mundoq qarab turib o'tib ketayotgan paytda menga mundoq qarab Toronidan. Oyi, shu mashqlarni ertaga qilsak bo'lmaydimi? Ertagami? Bo'ladi. Hozir meni kaltagim qayerda edi? Yo'q, bo'ldi oyi. Bo'ldi. Bo'ldimi? Keling, bunday qilamiz. Qare. Yaxshi. Keling. Qani? Boshla. Bitta o'yin o'ynaymiz. Xo'sh. Qare. Mana bu tanga. Qushli taraf sizga, raqamli tarafi menga. Qushli taraf tushsa, mashqni davom ettiramiz. Raqamli taraf tushsa, mashqni davom ettirmaymiz. Bo'ldi. Boshla. Kelishdikmi? Ot o'raymi? Ot. Och. Och. Voy, voy ole. Hay. Ol og'zingdan. Mana yutqizib qo'ydim-da, oyi. Boshla mashqni. Xo'p, yutqizasan-da. Mendek vayenni ayolni oldida. Voy. Yemlama. Ol. Na, muncha qaltirading. 2. Ey, dadang rahmatli shunaqangi shug'ullanardilar. Chumat. Yana o'zgina qoldi. Chidang. Oyoqlarim tikrab ketyapti.
Nima? Nima? Yusuf aka? Yo'q, yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Bu Yusuf aka emaslar. Menga qarang. Hozir birov ko'rib qolsa sharmanda bo'lamiz, Malikaxon. Undan ko'ra tezlashing. Voy, farqi yo'q, Yusuf aka. Faqat sekinroq, sekinroq. Voy, tinkam qurib ketdi. Xo'p. Xo'p, yaxshi. Voy. O'ldiraman! Urmang dadasi, urmang! Urmang dadasi! Nima qilyapsanlar? Hech nima dadasi, hech nima! Kim u Yusuf aka ayting? Tanimayman dadasi, tanimayman! O'layga tanimayman! O'chir ovozingni ahmoq! Bo'ldi! Boshqa chidolmayman Yusuf aka! Iltimos Yusuf aka! Charchatib yubordim sizni! Oy, mayli chiqsi yo'q. Oy, oyoqlarim, bellarim og'rib ketdi Yusuf aka. Oy. Yonizdagi fohisha kim? Kim deyapman men sizga? Yer yutsa ikkalangni ham. Beti yo'qlar. Meni eshitishmayapti shekilli. Yusuf aka. Hozir boshqatdan qo'ng'iroq qilaman. Boshqatdan. Voy, telefonmi? Cho'chitib yubordingizmi, Malikaxon? Telefonni nimaga vahima qilasiz? Hozir menimcha bu Ifor yana bosh og'riq boru. Tinchlikmi? Uf. Ha, Ifor. Yonizdagi megajin kim, a? Kim deyapman men sizga? Nima qilyapsizlar u yerda? Voy. Nimaga baqirasan? Pastroq gapir, Ifor. Qo'zingni bos, nima bo'ldi? Ha, nima baqirsam ovozimni eshitib sharmanda bo'lasizlar-da? Hammasini eshitib o'tiribman men. Dadasi sharmanda qildi. Bir kungi uyda yo'q bo'lsam, topoldingiz menda. Kim u yonidagi megajin? Gapiring kim? Voy! Seni toming joyda, Ifor, ha? Meni oldimdagi Malikaxon. Nima? Oygul qayerda? Men qayerdan bilaman Oygulni? Uyalmaysizlarmi, Yusuf aka? Ha? Sizni xotiningiz bor. Malika aka nemnesi yerlari? Qolaversa o'zingizni o'rtog'ingiz. Meni eshitib, amakivachchamni xotini bilan shunaqa ishlar qilgani uyalmadingizmi? Voy, nimaga uyalaman men? Ifora, Ravshan ham shu yerda. Nima? Tushunmadim. Ravshan aka nima qilyaptilar u yerda? Oyoqda turolmaydigan darajada ichgan. Hech narsani sezmayapti. Malikaxon, kelamiz. Nima qilsak ham uyg'onmayapti. Yer yutsa ikkalanglarni ham. Hozir borib ikkalanglarni ham o'ldiraman. Bu o'zingizga pichoq tortaman sizlarni hozir. Voy. O'ldirma uyatsizlar. Nima jinnimisan sen? Toming ketganmi seni? Nima deganing bu ahmoq? Ara o'shan mas bo'lib qolgan ekan, mahallani boshda yiqilib qulab yotgan ekan. Malikaxon yordam so'rab chiqdi. Shuning uchun yordam berishga chiqdim. Nimaga vahima qilasan? Ha, bundoq og'zingga qarab gapir, jinni. O'zi Ravshanni ko'chani boshdan olib kelguncha Malikaxonni ham meni ham tinkam qurib qoldi. Sen bo'lsa nimalar deyapsan? Qo'y yana. Qo'y yana ozroq qo'y. Dadasi. Turing dadasi. Qasina. Qo'y. Turing o'rningdan, shunchalik emchasanmi, mol? Turing! Sharmanda qildingiz bu! Abba, bir kelinglar, ey! O'tiraylik. Oy, o'chir ovozingni! Hali, men bir choy tashkil qilaman. Ey, o'lay, choy tashkil qilmay. Ey, Ifor! Men buni uyga tashlay, keyin senga telefon qilaman, tushundingmi? Bo'pti, Yusuf aka. Kechiring, jonim, uzr. Men haligi noto'g'ri tushunibman. Bo'pti. Voy. Tinchlikmikan? Yo'q, hozir gaplashamiz. Tur. Hozir gaplashamiz. Tur. Tur, tur. Voy. Malikaxon, mahkamroq ushing. Voy. Yana bir joyga yiqilib, bir narsa bo'lmasa o'zi sharmanda qildi shundoq. Shurmundi qildingiz, shurmundi. Mana. Yuring dadasi. Ket.
bilmay nimalar qilib qo'ydim. Iforaxon. Labbay. Nima? Sizni erizam haligi haligiday ayollar bilan yuradilarmi? Yo'q, Yusuf aka buni qilmaslar. Aldamang, nega unda erizga baqirdingiz? Shunchaki jahlim chiqib ketdi. Bilmasdan baqirib yordim. Tavba, shunaqangi o'tkir ayollar ham bor ekanda. Eridan tortib, qaynonasigacha hukmini o'tkazar ekanda bu qiz. Ha, opa, nimaga tikilib qoldingiz? Uzr. Xayol bilan bo'lib, sizga qarab tikilib qolibman. Uzr so'ramang, hojati yo'q. Qaytgancha, ismingiz nima? Siz bilan tuzuqroq tanishmadigan. Ismim Adolat. Tanishganimdan xursandman. A men ismimni bilib olibsiz. Boya, uyingizdagilar kelganda, Ifora deb chaqirishganda bilib oldim. Opajon, ming bor uzr, sizni ham rosa bezovta qildim. Yana men haqimda noto'g'ri xayollarga borib yurmang, xo'p? Hech qisi yo'q. Bunaqa baqir chaqirlarga o'rganib ketganman. Haligi sizga rosa havasim kelyapti. Nega? Eriz sizni yaxshi ko'rarkan. Kuni bilan yoningizdan ketmadi. Nima kerak bo'lsa, hammasini muhayyo qilib qo'ydi. Yana qaynonangiz va qaynisingiz ovqat olib kelishibdi. Bunday oilani va eringizni qadriga yeting. Shunday oilalar va shunday erlar borki, ayol kishini umuman qadrlashmaydi. Shirin so'ziga, bir marta jilmayib qarashiga, zarrachalik ko'nglingizni ko'tarishiga zorsiz. Og'zingizni ochib gapirish uyoqda tursin. Tinch yashashga qo'ymaydigan oilalar bor. Bir kun kaltakimay o'tgan kuningiz bayramdek go'yo. Gaplarimdan o'zingiz xulosa qilib oling. Mayli. Men yotib uxlamoqchiman. To'g'ri gapirdilar. Yusuf akamlarni boshqa xafa qilmayman. Mendan rosa xafa bo'lgandirlar. Hoziroq borib ularni qanchalik sevishimni, ular uchun hamma narsaga tayyorligimni aytib, xursand qilib kelaman. Uyga keldikmi? Ha, kelding uyinga. Sekin, shoshmang dadasi. Qani? Malikam-ku. Yusuf, ko'rdingmi? Xotining baqvat bo'lsa, ko'chada qolib ketmaysan. Yaxshi. Turing dadasi, turing. Yaxshi erkak bo'lsa, xotiniga yuk bo'lmaydi. To'ppa to'r. Uni sharmanda qilib, ko'chada mamnaqa cho'chqidan battar holatda yumalab yotmaydi. Kirichkariga tez-tez. Xotinni sharmanda qilish bo'yicha sen mendan ancha oldindasan.
Dadasi, tortishmanglar. Nima deding? Ichkariga kira qolaylik. Malika xon, shoshmay turing, nima dedi? Men qachon xotinimni sharmanda qilman? Ha? Yusuf aka, iltimos, hozir emas. Hozir ichkanlar, hozir tushunmaydilar. Ey, sen jim bo'l, erkalanishga aralashma. Dadasi. Yusuf, o'zingdan farishta yasab olganmisan? Axir xotiningni qach sharmanda qilmaydigan kuning yo'q-ku. Yo'q. Mana, misol uchun bugun ham o'laksa qilib rasa urgansan. Va shifoxonaga tashlab kelgan. Tushunmadim. Sen bu gaplarni qayerdan olding hozir? Ha? Jim turing. Jim turing. Mahalla yangiliklar informatsion dasturidan oldim. Boshlovchilari shunaqa deyishdi. Xo'p, kim ekan ular? Gapir. Munira opa bilan va uni adashi Malika opalar aytdi. O'z ko'zlari bilan ko'rishdi. Tushundingmi? Ularni har kungi yangiliklardan xabari bo'ladi. Ey, Jim. Men seni o'zi erkak hisoblab adashimmanmi deyman-da. Nega endi? Tosh ni erkak hisoblagansan. Ha. Erkakman men. Xo'p, unda sen nimaga xotinlarning g'ibatiga aralashib yuribsan? Ol qo'lingni. Nimaga xotinlarning g'ibatiga aralashasan? Voy, bas qilinglar, yosh bo'lmasizlar-ku. Bo'ldi qilinglar. Malika xonji mensiz? Iltimos, aralashmang. Sen, uyga bor. Kir uyga. Voy, qara. Erkakchasiga gaplasha olamizmi, ha? Yo'q. Do'stim, yo'q. Hozir uyga kiraylik. Xo'p, ertaga gaplashamiz. Uyga kira qolaylik. Nima? Duxunga tizzalab o'tirib qoldingmi? Do'stim, men sendan qo'rqaman. Xo'p, ichkariga kir. Ichkariga kir. Ketdik. Qoch, qoch, qoch. Qoch. Urushasan. Dadasi, yura qoling. Yuring. Yuring dadasi, yuring. Yuring dadasi. Men bu mahallani zo'raman. Bo'ptimi? Bekorga meni Ravshan Baras demaydi, tushunishi. Kirib shak ko'tarib tashlayman. Bo'ptimi? Do'stim. Bo'ldi. Endi kiramiz. Qani kiring endi, iltimos. Yuring. Tushundingmi? Xo'p. Xo'p do'stim, xo'p. Nima desang shu. Yur. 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 Yuring. Yur. Qach. Nima? Malika xon. Bu onuni qarang-da qarang. Voy, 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 voy. Dadasi yuring. Uxlab qoldi. Voy, dadasi. Ko'p ichganda uxlab qoldi. Qani yuring. Yuring, gap qura qolaylik. Dadasi. Voy. Sekin. Yusuf aka. Iya. Sen? Ha, Oygul? Qo'rqitib yubormadimmi? Ha, yo'q. Bemalol gapiraver, tinchlikmi? Nima kerak? Siz kerak. Hazillashma, Oygul. Men uxlamoqchiman. Tezroq gapir. Iltimos sendan. Charchaganman. Voy, xo'p. Naushnigingizni berib turing. Meniki ishlamayapti. Sen jinnimisan? Shu paytda qo'shiq eshitmoqchimisan? Undan ko'ra bor, uxla. Uxlashim uchun naushnik bilan qo'shiq eshitishim kerak. Qo'shiq eshitmasam uyqum kelmaydi. Shunaqa degan. Bo'pti. Kutib tur, hozir olib chiqib beraman. Mana. Ola qol. Rahmat. Bo'pti, yaxshi dam ol. To'xting. Nima? Ichib olganmisiz? Uf. Yo'q, nimalar deyapsan? Men ichmayman-ku. Uf.
sizdan arona hidi kelyapti. E bor xonanga. O'zing ichib olganmisan? Nima deyapsan? Voy. Bor. E. Bor. Ichib olganda. Xotinini sog'inib. Rostdan maroning hidi bo'lib ketibdi-ku, ha? Va, Ravshanning hidi menga o'tirib qopti shekilli. Yuvmasam bo'lmaydi. Ha, jonim, qayerda yuribsan? Tushunmadim. Menga gapirdimi? Kim bo'yi telefon qildi? Menga gapiryapsizmi? Ha, senga gapiryapman, kimga bo'lardi? Nima? Arslonmisiz? Namuncha past gapirasan, yaqinroq kel. Menga? Tushunmadim. Hozir. Ha. Arslonsizmi? Oy. Kinoya sizmi deysiz? Hozir kimga gapirdingiz? Ha, sayyoraga. Ha. O sinim bilan gaplashyotdingmi deysiz? Ha. Hozir ha. Ha, hech qisi yo'q. Alo. Hozir. Uyalmang, uyalmang, davom etavering. Ha, mayli, mayli. Ha. Akingiz uydamilar? Ha, hozir keldilar, hozir. Ha. Ha, bo'pti. O sinimga mendan salom ayting. Ha, xo'p, bo'pti. Voy. Alo. A, nima deyating? Ha. Arslon aka, hozir qayerdasiz? Ha, bo'ldi. A, uyda seni sog'inib o'tiribman. Ifor. Men sendan xafaman. Nega? Menga ishonmaganing uchun. Nimaga? Sen meni xotiniga xiyonat qiladigan pastkash erkak deb o'ylayapsanmi? Adolat opa, qo'rqitmang yosh bolani. Nima qilyapsiz? Ha, nima qipti? Yosh bola-ku, qo'rqitmang uni. Iforaxon, bular yosh bola emaslar. Bular erim bo'ladilar. Ah. Bek o'tib turing.